Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'rilmalar. Istiqlol kunlik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Programımızda vatanımız Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qinam sizlar ekranimizda bo'lsin. Tayvan Avstraliya parlamentining Tayvanni qo'llaydigan taklifni ma'qullaganligiga rahmat aytdi. Tayvan Avstraliya parlamentining Tayvanning egalik huquqini qo'llaydigan BDTning 2785-nji nomerliq qarorini haqiqiy ma'noda asliga keltirish to'g'risidagi taklifini ma'qullaganligiga rahmat aytadiganligini bildirdi. Amerika ovozining xabar qilishicha 23 avgust Tayvan tashqi ishlar ministrligi Avstraliya parlamenti kengash palatasining payshanba kuni ma'qullagan Tayvanning egalik huquqini va xalqaroliq tashkilotlarga qatnashish huquqini qo'llaydigan qaroriga rahmat aytgan. Avstraliya parlament a'zosi David Fawcett Avstraliya parlamentida Tayvanning xalqaroliq o'rni to'g'risida vaqtliq taklif bergan bo'lib, taklifda 1971 yili 10 ayning 25 kuni BDTning 2758 nomerli qarorida Xitoyning Tayvanga bo'lgan egalik huquqining bekitilmaganligi, Tayvanning BDTdagi kelgusi o'rnining ham bekitilmaganligi, shundaqla Tayvanning BDT organlari yoki xalqaro tashkilotlarga qatnashadigan, qatnashalmaydiganligining ham bekitilmaganligi ta'kidlangan. Bu taklifda yana BDTning 50 yil ilgari ma'qullagan bu qarorining Tayvanning BDT tashkilotlari va organlariga qatnashishiga to'salg'u bo'lmaydiganligi ko'rsatilgan. Tayvan tashqi ishlar ministrligi Avstraliya parlamentining Tayvanning xalqaroliq faoliyatlarga qatnashishini qat'iy qo'llaganligiga yuqori baho beradiganligi va samimiy rahmat aytadiganligini bildirgan. Tayvan tashqi ishlar ministrligi bu haqdagi bayonotida Avstraliyaning ikki parlament a'zosini Tayvanning haqiqiy do'sti deb ta'riflagan. Avstraliya parlament a'zosi David Fawcett va O'Neil 7 ayda Tayvanga ziyoratga borgan bo'lib, bu jarayonda Xitoy siyosiy davlatlararo parlament ittifoqining yillik yig'iniga qatnashgan. Yig'inda BDT umumiy yig'inining 2758 nomerli qaroriga qarata ulgi qaror teksti ma'qullangan. Avstraliya parlamenti bu qarorga asosan munosabatlik taklifni ma'qullagan tunji davlat bo'lib qolgan. Bu qatimqi yillik yig'inga 24 davlatdan 49 parlament a'zosi qatnashgan edi. Indoneziya Xitoy import mahsulotlarining tengponligini saqlash haqida izlanmoqda. Indoneziya hukumati davlat ichki sanoati bilan Xitoy mahsulotlari importi o'rtasidagi tengponligini saqlash usuli haqida izlanmoqda. Amerika ovozining 22 avgust xabar qilishicha, zo'r turkumdagi Xitoy mahsulotlarining Indoneziyaga yiqib kirishi yerlik ishlab chiqaruvchilarga og'ir zarba bergan. Bu ahvol hukumatni davlat ichidagi ishlab chiqaruvchilarni tinchlantirish usuli haqida izlanishga undagan. Shuning bilan birga Indoneziya o'zining eng cho'ng savdo sherigi bo'lgan Xitoyning noroziligini qo'zg'ab qo'ymaslikka tirishgan. Kiyim-kechak ishlab chiqaruvchilar ichida oila uskunalari, parcha ishlab chiqaruvchilari va zavodlarni o'z ichiga olgan shirkatlar hukumatdan bu haqda yordam qilishni talab qilgan. Bularning bozorlari Xitoydan kelgan tuvan tannarxiliq kiyim-kechak va to'qimachilik mahsulotlari tomonidan egilib olingan. To'rda setib olingan mahsulotlarning jiddiy eshishi bu masalani texnik kuchaytirayotgan. Bildirilishicha Jakartadagi ishchilarning norozilik harakatlari Indoneziya savdo ministri Zulkifli Hasanni 7 ayda hukumatning Xitoydan kelgan ba'zi mahsulotlarga 201%gacha yuqori import beji qo'yadiganligini jakarlashga undagan. Bu baj bo'libmi Xitoyning to'qimachilik kiyim-kechak, oyoq, elektr uskunalari, sapal buyumlar va kirim buyumlarga qo'yilgan bo'lgan. Buning maqsadi yerlik korxonalarni qo'g'dash va xizmatchilarni ishdan bo'shatishning oldini olish ekan. Xitoy Indoneziyaning eng cho'ng savdo sherigi bo'lib, 2023 yili ikki taraf orasidagi savdo summasi 127 milliard dollardan oshgan. Texnomi yuqori boj qo'yish Xitoy ishlab chiqaruvchilarini Indoneziyadagi zavodlarga texnomi ko'p mablag' selishga undishi mumkin bo'lsa-mu, ammo buning aksicha Xitoyning o'ch elishiga sabab bo'lishi mumkin ekan. Shunga Indoneziya hukumati 7 ayda ma'lum import mahsulotlaridan boj elishga munosabatlik masalalarni ko'zdish va bartaraf qilish uchun alohida xizmat guruhi quriladiganligini jakarlagan. Bildirilishicha Amerikaning embargo tadbiriga duch kelgan Xitoy korxonalari mahsulotlarini Indoneziyaga eksport qilishga boshlagan. Indoneziya Nusantara ishchilar ittifoqi federatsiyasining ma'lumotiga asoslanganda 2024 yili 1 oydan 7 oygacha oz deganda 12 to'qimachilik zavodi to'xtab qolgan bo'lib, buning natijasida 12 mingdan ortiq ishchi ishsiz qolgan.
Xitay armiyasi qo'mondoni Moskvada harbiy hamkorlik masalasini muzokara qilgan. Rusiya mudofaa ministerligining muavin ministri Aleksandr Fomin 22 avgust Moskvada Xitay armiyasi quruqliq armiya qo'mondoni Li Chaoming bilan ko'rishgan bo'lib, ikki taraf harbiy hamkorlik temalarini muzokara qilgan. Fransiya xalqaro radiosining 23 avgust xabar qilishicha, Xitoyning Rossiya-Ukraina urushidagi roli ko'p qatim xalqaro jamiyatning gumoniga uchirgan bo'lib, umumiy jihatdan Xitoy Rossiyaga yon bosgan deb qaralgan. Amerika qatorliq g'arb davlatlari Xitoyni Rossiyaga harbiy yordam qilmaslikka ko'p qatim ogohlantirib qolmay, yana Xitoyning yashirin holda Rossiyaga yordam qilganligi to'g'risida munosabatlik paketlarini o'tirg'a qo'yib kelmoqda. Yaqinda Ukraina mudofiyadan hujumga o'tib, Rossiya zaminiga tuyuqsiz hujum qilgan bo'lib, bu rus tarafga besim bo'lgan. Bu haqda Rossiya xabarida deyilishicha, Li Chaoming Rossiya quruqliq armiyasi bosh qo'mondonining taklifi bilan Rossiyani ziyorat qilgan. Rossiya Sputnik agentligi Xitoycha xabarida ikki tarafning harbiy hamkorlik muzokarasini diqqat qilishga tegishli degan ibora bilan sifatlagan. Biroq bu xabarda ikki tarafning muzokara qilgan o'rtaq ko'ngil bo'ladigan harbiy hamkorlik temalarining aniq mazmuni tilga olinmagan. TASS agentligining xabar qilishicha, Rossiya mudofaa ministerligining tushuntirishiga asoslanganda, bu qatimqi suhbatning nuqtasi Rossiya bilan Xitoy o'rtasidagi ikki taraflik harbiy hamkorlikni kuchaytirish bo'lib, dunyo harbiy vaziyatining to'xtamay o'zgarishi jarayonida Rossiya Xitoy harbiy munosabatining strategik muhimligi ta'kidlangan. Markaziy axborot agentligining xabar qilishicha, bu qatimqi uchrashishdan burun Xitoy Kompartiyasining muavin raisi He Lifeng Davlat kengash a'zosi Shen Yechin qatorliq muavin davlat darajalik amaldorlar bu hafta orqa-orqadan Moskvaga berib, Rossiya amaldorlari bilan ikki taraflik yig'in ochgan. Xitoy bosh ministri Li Chang darhol Rossiyani rasmiy ziyorat qilib, 21 avgust Rossiya prezidenti Putin bilan ko'rishgan hamda Rossiya amaldorlari bilan birlikda ikki taraflik yig'inga riyosatchilik qilgan. Buningdan ikki tarafning rasmiy aloqasining yanada zich ekanligi ko'rinib turdi ekan. Xitoyning Liaoning o'lkasidagi kalkunda 10 Xitoy o'ldi. Xitoyning Liaoning o'lkasida kayni-kaynidan qattiq yomg'ir yoqqan bo'lib, apatga o'zgargan kalkunda 10 Xitoy o'lib, 14 Xitoy yo'qab ketgan. Xinhua agentligining xabar qilishicha, Xitoyning Liaoning o'lkasi Xuluda shahrida 23 avgust kechida kalkunga qarshi turish va apatdan qutqizish axborot e'lon qilish yig'ini ochgan. Yig'inda e'lon qilinishicha, bu qatimqi qattiq yomg'ir Xuluda shahriga bo'libmi Jianchang nahisi va Suijong nahisida intayin iyg'ir ziyon keltirgan bo'lib, yo'l, tok, aloqa, uy, imorat, ziroatlarga iyg'ir ziyon yetgan. Dastlabki statistikaga asoslanganda, Liaoning Xuludao shahrida 188 mingdan ortiq odam apatga uchragan. Apatdan kelib chiqqan ziyon 10.3 milliard yuanga yetgan. Davlat va o'lka asosiy yo'lidan 8210 yezi yo'li o'xshamagan darajada buzilib, qatnash to'xtab qolgan. 187 ko'prik ziyonga uchragan bo'lib, jami 40 tok liniyasi 3560 tok tarqitish rayoni to'xtab qolgan. 29 yezi bozor 286 kanitdagi 128 mingdan ortiq oila apatning ta'siriga uchragan bo'lib, aloqa optik kabeli buzilgan. Nahiya yezi va kanitlardagi 1301 ulunish optik kabeli uzilib qolgan. Xitoyning bildirishicha, bu qatimqa apatda 10 Xitoy o'lib, 14 Xitoy yo'qab ketgan. Bunodan boshqa yana bir qutqizish xodimi o'lgan. BDT G'azza aholisining taxminan 90%ining uy makonlaridan ayrilib qolganligini bildirdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Inson Haqlari Oliy komissari ishxonasi Isroilning shiddatli hujumlariga uchrayotgan G'azzadagi voqealar to'g'risida ijtimoiy taratqu supsi X-da bayonot e'lon qilib, 2023 yili oktyabrdan buyon G'azza aholisining taxminan 90%ining uy makonlaridan ayrilib qolganligini bildirdi. Bayonotda Isroilning 1 avgustdan buyon G'azzaning janubidagi Xon Yunus shahrining ba'zi joylarida yashaydigan falastinliklardan 13-chi qatim atalmish insonparvarlik rayonlariga ketishini talab qilganligi eskartilgan bo'lib, 2023 yili oktyabrdan buyon G'azza aholisining taxminan 90% yurt makonlaridan mahrum qilindi. Navbatda ular G'azzaning 10dan 1iga to'g'ri keladigan joyga ittirildi degan iboralar o'rin oldi. Bayonotda G'azzada hech qanday joyning bexatar emasligi alohida ta'kidlandi.
Hörmətli körülmələrimiz, şünə qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşəyədə axırlaşdı. İnşallah ətik proqramımızı görüşkücə. Aman boğazlar. Səlamu aleykum və rəhmətullah.